Osman Yeliqqal'a ve Şarkıbız Ofya'da yaşayman. İşsizligim tufayli yoshlar daftarıga kiritilganman. Yoshlar agentligi tomonidan menga ishsizligim tufayli motokultivator sovg'a qilishdi, subsidiya asosida. O'z-o'zimni ish bilan band qilish uchun. Hozir o'sha motokultivator orqasidan o'z-o'zimni band qilyapman. Oilamga daromad keltiryapman. Bugungi kunda biz yoshlarga katta imkoniyatlar yaratilyapti mamlakatimizda. O'sha imkoniyatlardan samarali foydalanishimiz kerak.